Allohda ko'rgim bor. Qiblagohim motamni, poyi jannat onamni. Baytullohda ko'rgim bor, Ka'batullohda ko'rgim bor. Qiblagohim otamni, poyi jannat onamni. Baytullohda ko'rgim bor, Ka'batullohda ko'rgim bor. Yozgan bu kitobing Lavhul Mahfuzga uni o'zgartirmas o'zingdan o'zga. Yozgan bu kitobing Lavhul Mahfuzga uni o'zgartirmas o'zingdan o'zga. Niyatlar duolar jam bo'lib so'zga. Otam bilan onamni Baytullohda ko'rgim bor. Otam bilan onamni Baytullohda ko'rgim bor. Men ham Habibing ummati axir. Orzusiga yetsin mendayim faqir. İmkon ber ey Rahim. Uyinga chaqir. Otam bilan onamni Baytullohda ko'rgim bor. İmkon ber ey Rahim. Uyinga